Ko'rib turganingizdek, ko'chada havo 10 gradusdan past. Qishda davolanish uchun joy qidiryapsizmi? Orqamda turgan Ashrafiyni qishki sharoitlarni birma-bir sizga ko'rsataman. Videoni oxirigacha ko'ring. Ko'cha sovuq ekan, Abdurahmon, ichkariga kiraylik. Ko'chadan kirganimizga 5-10 daqiqa bo'ldi. Mana, gradusligimiz 20 gradusdan oshmoqda. Sizni kelishingiz bilan retsepsiyonda xodimlarimiz kutib olishadi va sizni shikoyatingizga qarab shifokorlarimiz laboratoriya tekshiruvlari va kunlik davolanish rejalarini tuzib berishadi. Endi man sizni Ashafidagi barcha sharoitlar bilan tanishtiraman. Birinchi xonalardan boshlaymiz. Ko'rib turganingizdek, koridorlarimiz keng, xonalarimiz katta-katta. Bu sizga qulay va tinch davolanish imkoniyatini beradi. Endi sizga xonalarning sharoitini ko'rsataman. Nima sababdan biz aynan xonadan boshladik? Har qanday terapiya yaxshi ta'sir qilishi uchun sizga shinam, keng, tinch xona bo'lishi kerak. Aynan biz xonalarni keng qilganmiz. Har bir xona o'z sanuzeliga ega. Bino zamonaviy isitish tizimi orqali isitiladi. Bu bizga issiqlikni boshqarish imkoniyatini beradi. Tashqarida 10 graduslik sovuq, lekin xona yaxshi haroratga ega. Sovqotmayapman, bitta futbolkada turibman. Bizda 2, 3, 4 kishilik xonalarimiz bor. Bu 3 kishilik xona. Agar siz ota-onangiz yoki turmush o'rtog'ingiz bilan kelsangiz, xonani hajmi o'zgarmaydi, divan bitta kamayadi. Biz sizga 2 kishilik xona qidiramiz. 3 mahal ovqat xonangizgacha yetkazib beriladi. Haftalik menyu tuzilgan, ovqatlari shirin va mazali. O'rta Osiyoda yagona hisoblangan Chortoq shifobaxsh suvi bu Ashrafiyda bor. Biz hozir vanna bo'limidamiz. Bu suv yodobronli, tarkibida 36 xil elementga ega. Bu suvimiz asosan artrit, poliartrit, disk grechalari, asab tizimi kasalliklari, suyak bo'g'im og'riqlariga zo'r effekt beradi. Bu qism fizioterapiya qismi. Siz bu yerda sanatoriy qilib yotmoqchi bo'lsangiz, физлечения lar, massaj, parafin, bugabez, limfodrenaj muolajalarini olishingiz mumkin. Ayollarga ayol kishi, erkaklarga erkak kishi xizmat ko'rsatadi. Ozonoterapiya, igloterapiya, fizioterapiyalarimizni har birini gapirsak, bizga vaqt yetmaydi. Sizga shifokorlarimiz o'zlari qaysi muolaja kerakligini yozib berishadi. Eng asosiysi, bizda лечения lar har kuni bo'ladi. Narxlarni bilish uchun quyidagi nomerlarga telefon qiling. Eslatib o'tamiz, bizning manzil Namangan viloyati Chortoq tumanida joylashgan va YouTube kanalimizga obuna bo'ling.